Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Xom ko'rish so'raganlar uchun xom ko'rishlarimiz tayyor bo'ldi. Xom ko'rish kerak bo'lsa, telefon qilib murojaat etaverasizlar. Challa desangizlar ham bor. Tayyor ko'rib, tayyor turibdi. Yana klientlarga ketib turibdi yuklanib. Hozir yuklanish jarayonlarini ko'rsatamiz. Bir qator ko'rishlarimizni размер lari 12, 25, 6,5 qalinligi. Challa desangizlar, shu 4 yil bo'ylab доставка etib beramiz. Hozirda yana yuklanish jarayonlarini ko'rsatib boramiz yana. Hozir klientlarimizga ketib turibdi tayyor ko'rishlarimiz. Almanglar, almanglar. Armang, armang. Ama sizlar armanglar. Chatda 4000 ni yuklab turibsizlarmi KAMAZni? Aa. Ne bo'ladi? Yana 4000 ko'rishdan yuklanib turibdi KAMAZlar. Доставка sidan 4000 ko'rishdan olib borib beramiz KAMAZda. Доставка si bepul. Olib borib berish shahar bo'ylab доставка bepul. Chetroqlar bo'lsa ham olib borib beraveramiz kelishib turib. Ko'rishlar chilla desangizlar ham bor ko'p. Turib tayyor turibdi. Telefon nomerlarini ekranda yozib qo'yamiz. Telefonlashib заказ etaverasizlar. Katta ko'rish sotni ko'richi. Pishgan ko'richimiz hali bir 10 kunlardan keyin chiqadi. Pishgan ko'rish so'raganlar uchun 10 kunlardan keyin xabarlashaverasizlar. Uni заказ qilib qo'yamiz hozirdan. Заказ etib qo'ysangizlar bo'ladi pishgan ko'rishlari.